Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Studiyada Shokirjon Hoshimov Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Davlat taraqqiyotining eng muhim omillaridan biri bu tinchlikdir. Uni saqlash va bardavomligini ta'minlash esa mamlakat armiyasining salohiyatiga bog'liq. Mana 30 yildirki yurtimizda hukm surayotgan osoyishtalik milliy armiyamizning yetarli darajada kuch-qudratga egaligidan nishona berib turibdi. Bu yil mamlakatimizda nishonlanayotgan qurolli kuchlarimizning tashkil etilganligining 30 yilligi munosabati bilan Ichki ishlar vazirligida ham tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Dastlabki lavhamiz mazkur tadbirdan tayyorlangan. 30 yil bir insonning zabardast yoshga to'lgulik vaqti. Bugun milliy armiyamizni mana shunday navqiron yigitga qiyoslashimiz mumkin. Qurolli kuchlar tashkil topganligining shonli sanasi va 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligida ham tantanali tadbir tashkil etildi. Tadbirni Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov ochib berdi. Xalqimiz o'zining sizlar kabi botir va dovyurak farzandlari vatanimizning haqiqiy posbonlari bilan haqli ravishda faxrlanadi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning qurolli kuchlar tashkil etilganligining 30 yilligi va Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan yo'llagan tabrigidan o'rin olgan bu so'zlar har bir harbiy xizmatchi, huquqni muhofaza qilish organi xodimiga faxr bag'ishlaydi. Ichki ishlar vaziri prezident tabrigini shaxsiy tarkibga yetkazar ekan, bugun tinchlik osoyishtaligini ta'minlashda ichki ishlar organlari tizimida xizmat qilayotgan har bir xodimning alohida o'rni borligini e'tirof etdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhni mukofotlash to'g'risida prezident farmoniga muvofiq taqdirlangan xodimlarga mukofotlar tantanali tarzda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. 14 yanvar Vatan himoyachilar kuni munosabati bilan muhtaram prezidentimiz tomonidan yuksak mukofot Shuhrat medaliga sazovor bo'ldim. Bu mukofot menga yuksak mas'uliyat yuklaydi. Kelgusida ham yillar davomida orttirilgan tajribamni yoshlarga o'rgatishga, xizmat faoliyatim davomida yanada samarali natijalarga erishishda bor kuch g'ayratimni sarf etaman. Bayramona kayfiyatda boshlangan yil kelgusi faoliyatda ham o'zining ijobiy samarasini ko'rsatadi. Bu kabi tantanali tadbirlar Ichki ishlar vazirligining hududiy boshqarmalarida ham davom etmoqda. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz Vatan himoyachilari. Vatanparvarlik oyligi doirasida erta tongdan poytaxt ko'chalari bo'ylab bayram paradi tashkil etildi. Harbiy orkestr sadolari ostida saf tortib ketayotgan huquq-tartibot organlari xodimlari va harbiy avtomobillar hech bir yurtdoshimizni befarq qoldirmadi. Bundan tashqari, Xalqlar do'stligi san'at saroyi oldida tashkil etilgan maxsus ko'rgazmalar orqali yurtdoshlarimiz bugungi qurolli kuchlarimizning salohiyati va harbiy texnikalar bilan yaqindan tanishdilar. 2002 yil 14 yanvar ushbu kun yurtimizda O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tashkil topgan kun sifatida har yili nishonlanadi. Bu yil esa ushbu tantanalarning 30 yilligi munosabati bilan yurtdoshlarimizga ko'tarinki va bayram kayfiyatini bag'ishlash maqsadida poytaxtimizdagi Xalqlar do'stligi san'at saroyining old qismida bayram paradi tashkil etildi. Bayram dasturida Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyi xonandalari tomonidan vatanni ulug'lovchi hamda yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlovchi turli taronalar kuylandi. Yigitlarimiz hamma vaqt sog'-salomat bo'lsin. Yurtimizni, rahbarlarimizni hammasini shu bayram bilan tabriklayman. O'tgan yili ham shu bayramda nevaralarim bilan kelgan edim. Bu safar ham nevaralarimni shu bayramga olib keldim. Konsert dasturiga tashrif buyurganlar nafaqat kuy qo'shiqlar va turli sahna ko'rinishlaridan, balki harbiy texnikalardan tashkil topgan maxsus ko'rgazmani ham guvohi bo'lishlari mumkin. Aynan mana shu mashinaning nomi Qalqon deb nomlanadi va ushbu mashina bu yildan boshlab o'zimizda, ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarila boshlangan. Bugun harbiylarni ko'rib yanada ko'nglimiz ko'tarildi. Vatanimizning shunchalik himoyachilari borligidan. Tadbir hozir O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlarining 30 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lyapti. Shu bilan bizlar o'zimiz ham shu tadbirga hissamizni qo'shib
qarol qo'shinlariga tegishli bo'lgan O'zbekiston Respublikasi ishlab chiqargan qalqon texnikasi bilan shu tarzda qatnashyapmiz. Bundan tashqari maydonga harbiy xizmatchilar foydalanadigan maxsus chodirlar ham o'rnatilgan bo'lib, harbiy qismlardagi sharoit va ichki ishlar organlari xodimlarining maxsus ustboshlari, shuningdek qurol-aslahalardan iborat ko'rgazmalar yig'ilganlarning ko'zida chinakam harbiy hayotni gavdalantirdi. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha alohida batalyonida ota-onalar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Askar onalarni sharaflaymiz nomi ostida tashkil qilingan ma'naviy kechada xalqimiz ardoqdagi san'atkorlar ham ishtirok etib, muddatli harbiy xizmatchilarga a'lo kayfiyat ulashishdi. Yil boshida mamlakatimizda o'tkaziladigan ilk bayramlardan biri bu 14 yanvar Vatan himoyachilari kunidir. Har yili ushbu tantana yurtimizda keng miqyosda nishonlanadi. Jumladan harbiy orkestr sadolari bilan boshlangan Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha alohida batalyonidagi bayram tadbiri askar onalarini sharaflaymiz mavzusiga bag'ishlandi. Tadbirda mehmon sifatida O'zbekiston xalq artistlari Saidkarim Umarov va Gavhar Zokirova, milliy teatr aktyori Sharof Muzropov, shuningdek harbiy qism rahbarlari, yosh askarlarning oila a'zolari hamda muddatli harbiy xizmatchilar ishtirok etishdi. Dastlab so'z olgan batalyon xodimi kasb bayramlari bilan o'z safdoshlarini va yosh askarlarini ham muborakbod etdi. Keyingi so'z esa O'zbekiston xalq artistlari Saidkarim Umarov va Gavhar Zokirovalarga berildi. Ular o'z nutqlarida ona vatanga xizmat qilish eng sharafli kasblardan biri ekanligini ta'kidlab, bugungi kunga kelib ushbu vazifani martlarcha ado etayotgan yurt o'g'lonlarini 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan sidqidildan tabriklashdi. Uchrashuv davomida vatanni madh etuvchi taronalar kuylandi. Ushbu jarayonda batalyonda xizmat o'tayotgan muddatli harbiy xizmatchilar tomonidan onalariga tayyorlangan kutilmagan sovg'a ularni behad quvontirdi. Bundan tashqari harbiy qism rahbariyati tomonidan xizmat vazifasini namunali o'tayotgan yosh askarlarning ota-onalariga tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari ham topshirildi. Qonunchilikda hujjatlar, shtamplar, muhr va blankalar tayyorlash, ularni qalbakilashtirish, sotish yoki ulardan foydalanish taqiqlangan. Lekin shunga qaramay, ayni turdagi qonunbuzarliklar bilan bog'liq holatlar huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan qayd etilmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlarining tezkor sa'y-harakatlari natijasida Jizzax viloyatida soxta diplom yasab sotuvchilar qo'lga olindi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan soxta diplom yasab sotuvchilar qo'lga olindi. Xususan, tezkor tadbirda Paxtakor tumani Oqbuloq mahallasida yashovchi fuqaroga xaridor 400 AQSh dollari miqdorida pul berib, undan oldindan va'da qilingan diplomni olayotgan vaqtda daliliy ashyolar bilan ushlandi. Tezkor tadbir davomida sotuvchi diplomni o'ziga oldindan tanish bo'lgan tumandagi o'rta umumta'lim maktabi direktoridan 300 AQSh dollariga, u o'z navbatida hududdagi kasb-hunar maktabi direktori o'rinbosari vazifasida ishlovchi shaxsan 200 AQSh dollariga sotib olganligi ma'lum bo'ldi. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv ishlari davomida Jizzax shahrining Zargarlik mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro qalbaki diplom va ilovalarini tayyorlab, unga muhr va imzolar bilan ishlov berganligi aniqlandi. Ushbu shaxsning yashash manzilidan esa printer hamda kompyuter hujjatlashtirib olindi. To'plangan hujjatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Korrupsiyaning har qanday ko'rinishi millat va jamiyatni yemiruvchi zararkunandaga o'xshaydi. Kimdir bu yo'l bilan oson ish bitirishni ko'zlasa, kimdir oson daromad orttirish taraddudida bo'ladi. Har ikki holatda ham jinoyatning oxiri jazo bilan yakun topadi. Dasturimizni Samarqand viloyatida sodir bo'lgan korrupsiya bilan bog'liq jinoyat haqidagi lavha bilan davom ettiramiz. Jamiyatni tanazzulga yetaklovchi va uni tubdan yemiruvchi illatlardan biri korrupsiya va poraxo'rlik hisoblanadi. Jomboy tumanida ana shu kabi kishi tabini xira qiluvchi jinoyat sodir etildi. Samarqand tumani Qaynama mahallasi fuqarosi viloyat ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, Jomboy tumani Qoraqa qishlog'ida yashovchi yigit bilan mazkur qishloq hududidagi tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan 0-100 dan 25 gektar, ya'ni 25 sotix bo'lgan suvli yer maydonini 250 million so'mga sotishga kelishganligini bildirgan. Bundan tashqari ushbu yer maydonini tuman kadastr bo'limida ro'yxatdan o'tkazish hamda uning nomiga kiritib berish va kelgusida rasmiylashtirib berish evaziga tuman kadastr xizmatida ishlovchi shaxsga yana 1000 AQSh dollari miqdorida pora berish kerakligini aytgan. Ariza muallifi
ushbu pullarni talab qilib kelayotganligini bildirib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 2022 yil 7 yanvar kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari hamkorligida Jomboy tuman hokimligining avtoturargohida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ikkala fuqaro ariza muallifidan 24 000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Ushlangan yigitlarning biri 30 yoshda, ikkinchisi esa endi 22 yoshni to'ldirgan va hali oila ham qurmagan ekan. Shuning uchun aytishadi-da, nafsim mening balodir, har maqomga salodir deb. Halol mehnat bilan peshona teri evaziga topilgan pulning lazzati boshqachadir. Buni boshidan o'tkazganlar biladi. Qo'l jangi huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari va harbiylar shug'ullanadigan asosiy sport turlaridan biri hisoblanadi. Har yili harbiylashtirilgan tuzilmalar o'rtasida o'tkaziladigan musobaqaning bu yilgisi ham murosasiz bahslarga boy bo'ldi. 63 nafar sportchi va 6 ta terma jamoa O'zbekiston sport majmuasida 9 vazn toifasidagi sport musobaqasida Ichki ishlar vazirligi terma jamoasi 2 ta oltin, 3 ta kumush va 1 ta bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Bellashuvning batafsil ma'lumotlari bilan navbatdagi lavhamizda tanishishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yilligi va 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan 10-11 yanvar kunlari O'zbekiston sport majmuasida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Davlat xavfsizligi xizmati tashabbusi bilan navbatdagi sport musobaqasi tashkil etildi. Qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi vazirliklar va idoralarning harbiy xizmatchilari o'rtasida qo'l jangi turi bo'yicha o'tkazilgan musobaqada 9 ta vazn toifasi bo'yicha 6 ta terma jamoalarning 63 nafar sportchisi bellashdi. Ta'kidlash joizki, o'tgan 3 yil davomida Ichki ishlar vazirligi mazkur musobaqada ketma-ket birinchi o'rinni egallab kelayotgandi. Bu safar ham finalgacha bo'lgan bahslarda safdoshlarimiz peshqadamlikni qo'lga olishdi. Afsuski, final bellashuvlarida ayrim sportchilarimizga omad yetishmadi. Shunday bo'lsa-da, Ichki ishlar vazirligi terma jamoasi 2 ta oltin, 3 ta kumush va 1 ta bronza medallarini qo'lga kiritib, umumjamoa hisobida 2-chi o'rinni egalladilar va bayramga yana bir sovg'a tuhfa etdilar. Shuningdek 4 ta oltin va 3 ta bronza medali bilan mudofaa vazirligi terma jamoasi 1-chi o'rinni, 2 ta oltin, 2 ta kumush va 3 ta bronza medali bilan Prezident Davlat xavfsizligi xizmati terma jamoasi 3-chi o'rinni egalladi. Ko'tarinki ruhda o'tgan taqdirlash marosimida g'olib va sovrindorlarga medal va kuboklar topshirildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.